Bugunning hikmati. Diyora o'g'lini yetaklab ko'chaga chiqdi. Ular bog'chaga boradigan bekat tomon borarkan, bir yigit onasi bilan janjallashib, uni behurmat qilayotganiga guvoh bo'ldi. Yigit onasiga ichidagini to'kib solib, ortiga ham qaramay ketdi. Ona esa yoshli ko'zlarini artib, bolasining ortidan qarab qoldi. Bekatga avtobus keldi. Diyora haligi ayol bilan yonma-yon o'tirdi. U telefonni olib, internetga ulandi. Yangiliklarni, har xil videolarni tomosha qila boshladi. O'g'li esa oynadan tashqariga qarab, "Oyi, ana u baland bino nima?" deb so'radi. "Bilmadim, o'g'lim, jim o'tir," dedi onasi telefondan boshini ko'tarmay. "Oyi, qarang, ana bu yerda bir bobo hassasi bilan turibdi," dedi u. "Bo'ldi, qil dedim senga. Har kimga e'tibor berish kerak emas," deya jerkib berdi ona. "Oyi, telefoningizni menga ham berib turing, multfilm ko'rgim kelyapti," dedi bolakay. "Uf, seni nima qilsam bo'ladi? Tezroq bog'changa yetib olsak, kechgacha ming'ir-ming'iringdan qutulardim," dedi onasi. "Oyi, meni yomon ko'rasizmi? Nega meni doim urushib gapirasiz? Agar katta bo'lganimda mana bu buvining o'g'liga o'xshab ketib qolardim. Keyin siz ham orqamdan yig'lab qolardingiz," dedi bola haligi ayolga ishora qilib. Ayol ham yalt etib bola tomonga o'girildi. "Nima?" deya Diyora ham o'g'liga qaradi. So'ng ayolga qarab, "Kechirasiz, bolada," dedi xijolatli ohangda. "Bolangiz to'g'ri aytyapti. Uni ko'nglini nima bilan to'ldirsangiz, ulg'ayganda shuni qaytaradi. Mehr bersangiz mehr, qahr bersangiz qahr. Men ham siz kabi yosh bo'lganman. Agar men ham bolamga e'tiborimni ayamaganimda, hozir uning e'tiborida bo'lardim," dedi ayol. Bugunning hikmati.